Bizlarda jigar sirrozigi yana natija. Bir maqtanaysizlarga. Avvalambor xudo bizlarni sababchi qildi. Mana Telegramidan yozishganda, Telegramidan. Endi bunday chiqamizda mana uni bosamiz, qaranglar. Akajon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sirrozda qarib komaga boraydigan sharoit edida, hech kimni tanimasdan, nevaralarni bilmasdan, o'zlarini bilmasdan nima qilayotganlarini. Va bugun 3 kun bo'ldi berganimizga, 3 kunda uje xudoga shukr, hammani taniyaptilar, talalari joyiga keldida ancha. Shunga qarab tanimay qoldim deyapti, tanimay qolgan deyapti, 3 kunga o'ziga ketdi. Qora chornaya qora safron haydaganda miyadagi. Yana bittasi bor. Mana qara, juda xursandman akajon deb yozyapti. Mana nomerigasi 33 nechi bilmayman. Tak. Mana bu nomer. Qanday ko'rsa bo'ladi bu nomerni? Xullas, ko'ryapsizlarmi? Endi qaranglar, nomerni mana. Assalomu alaykum Fazijon, qanoysan? Yaxshimi jurat, tinchmi? Sog'lar zo'rmi? Nima? Men borib Tojikistondan men borib sendan dori olgandim-ku, jigar seroziga. O'sha bo'laman. Rahmat jurat, Alloh rozi bo'lsin mana. Opam yaxshi bo'lib ketdi. Yaxshi bo'lib ketdi mana. Biroq 2 oy 2 oy berdi ichganiga. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mana yaxshi bo'lib ketdi, rahmat. Sog' bo'linglar. Muborak bo'lsin. Yana bir yaxshi natija, Xudoga shukr. Shunaqa natijalar, qarang. Ana telefon nomerlarigacha tashladim. Ko'rsatasiz efirga. Shogirdim, xursand ikkamiz ham. Avvalambor xodi bizlar sababchimiz.